Assalomu alaykum. Kim подписка bo'lgan? Kim? Qani, bitta ko'raylikchi. Bayramlar bilan. Shartlar qarang, to'liq bajarilganmi? To'liq, 100%. Qani, ko'ramiz. Ammo videoni Instagramga joylayman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ldi gap so'zi. Layk bosgan. Gap so'z yo'q, layk bosgan ekansiz. Bittadan ko'ramiz. Qani, 1 2 3 4 5 6. Nima yettinchisiga bosmagan? Nimaga bosmagan? Qolganiga bosilgan. A, зато nima deganman? Yettinchisiga bosish kerak-da. To'liq bosgan bo'lsa, mana 100 dollar. O'yin qonun qoidalari nima edi? O'zingiz ayting. Ayting, ayting. 10taga bosilgan. 10 10 ta emasmi? To'g'rimi? Necha sonni yaxshi ko'rasiz? Necha sonni yaxshi ko'rasiz? Necha? 8. Mana dollardan tashqari sanang. Sanang, sanang. 1 2 3 4 5 6 7 8, oling 10 dollar. Mana shuncha odam qarab turibdi, bittasiga bosmagan ekan. 100 dollar olardi. Men o'zim so'rashim kerak, o'yin qonun qoidasini bilasiz-ku. Nima deysiz, obuna bo'lishsinmi? Obuna. Rost ekanmi?